bu videoda reklama bo'lmaydi. Sababi mavzu juda ham muhim. Sizlardan bir iltimos, videoni oxirigacha ko'ring va iloji boricha like bosib, yaqinlaringizga yuboring. Gap nima deyekan? Tarbiya deyekan. Mana shu shaharni narigi chekkasida bir mol boqadigan oila bor. Keling, duo qilib berasiz dedi. Bordik molxonasiga, 30 ta sigir turibdi. Tagi mana shu oyog'imizni tagi qandoq toza bo'lsa, xuddi shundoq. Molxonada mumkinmi shunaqa bo'lishligi? Mumkin emas, u molku. Men aytdim, ularga pampers kiygizib qo'yganmisiz? Nima bu tagi quruq, bu toza desam, hozir qarab turing dedi. Bir kraska paqiri, chelagi, haligi banka tunikadan bo'lgan, shunga bir dastak o'rnatgan, ketmon sopiga o'xshagan. Shunda boyagi dastakni, shunda sigirni orqasiga tutsa, to'ldirib beryapti. Shuni tutmaguncha hojat qilmas ekan. Otangga ming rahmat sana dedim. Mana tarbiya. Molni tarbiyalab qo'yibdi. A bizlarning bolalarimizchi? Xudoga shukr pampers chiqib qoldi-ya. Agar shu bo'lmaganda har kuni bulg'angan ishtonini kelinlar otardi Misrga, boshqasini olib keling deb. Gap tarbiya deyekan. Oxirgi gapim shuki, bir maktabga yangi bir ateist o'qituvchisi kelibdi. Ateist degani Xudoni inkor qiladigan, Xudoni yo'q deydiganlar bo'lgan u.